Azospermiya nima? Azospermiya eyakulyatda spermatozoidlarning bo'lmasligi, ya'ni bepushtlikning og'ir darajasi hisoblanadi. Azospermiyaga olib keluvchi sabablar: yoshlikda o'tkazilgan infeksiyalar, gormonal buzilishlar, jinsiy yo'l bilan yuqtirilgan infeksiyalar, kriptarxizm, sportchilar o'z boshimchalik bilan qabul qilgan steroidlar, hattoki varakatsilini og'ir darajasi ham azospermiyaga olib kelishi mumkin. Siz va yaqinlaringizda azospermiya kuzatilsa, bizga murojaat qiling, biz sizga yordam berishga tayyormiz.